بسم الله الرحمن الرحيم. Tohiriylar aslida Banu Umayyaga borib taqaladi. Umaviylarda o'tdi-ku tarixini. Moviy roziyallohu anhuni va Marvonni zurriyotdan chiqqan sulolalar. Ularni davlatini Abbosiylar yiqitgandan keyin ular yer yuzida hamma yoqqa tarqab ketdi. Aslida Umaviylarning ikkita oilasi bor edi biz o'tdi-kuni. Sufyoniylar va Marvoniylar oilasi bor edi. Sufyoniylar oilasidan chiqqan Umaviylar Jaziratul Arab, ya'ni Arab yarim orolini shu janubi g'arbiga qarab ketdilar, ya'ni hozirgi shu Yaman mintaqalariga qarab ketgan. O'sha yerda Abbosiylarga qarshi harakatlar olib borardi ular. Ammo Marvoniylar oilasi bo'lsa, Umaviylardan, ular Andalusga ketgandi. Andalusda nimalar bo'lganligini o'tdik, ular Andalusga borib o'zlarini xalifaligini tikladi. Ammo Sufyoniylar bo'lsa, Yamanda qoldi. Asir mintaqalarida. Haligacha o'sha yerlarda saqlanib qolgan shu Sufyoniylar, ya'ni Moviy roziyallohuning zurriyotlari Yaman va Asir shaharlarida. Asir ham o'sha Yamanning yonidagi shaharlar. Va ular shundan keyin o'sha Yamandan Qizil dengiz orqali Sudan diyorlariga o'tib, Afrikada ham tarqab ketgan Umaviylar. Ana shu Tohiriylar oilasini tashkil qilgan keyin ular hozirgi Efiopiya yerlari, Sudan yerlariga o'tib, u yoqdan Yaman yerlarida ular hukmronlik qilib qabilalarga. Shundan keyin o'sha Tohir degan bir kishiga nisbat beriladi. Ularda bir sulolasidan chiqqan Tohiriylar davlatiga asos oladi ular. Aslida Tohiriylar Yamandagi Adan shahrida rasuliylarni noibi bo'lib hukmronlik qilardi avvalda. Xususan ularda mana Ali ibn Tohir ibn Tojuddin ibn Ma'uzo degani va uning ukasi Omir ibn Tohir Adan shahrida rasuliylar nomidan vali bo'lib shu rasuliylarning oxirgi yillarida juda bularning nomi hamma yoqda tarqadi. Chunki adolat bilan boshqarishgan noib bo'lgan mintaqalarini rasuliylar nomidan boshqarsa ham. Shuning uchun odamlar ularni yaxshi ko'rib qoldi. Tohiriylarni, ya'ni. O'sha mintaqalarda ularda keyin dong'i ketdi hamma yoqqa. Endi bu orada rasuliylar zaiflashdimi? Rasuliylarni mavlolari Yaman diyorlariga hukmronlik qilib, odamlarga ozor berib tashladi. Mamluklari ularda, ya'ni. Zubayt shahriga xossatan ko'p ozor berdi rasuliylarni mamlukiylari. Xususan ularda oxirgisi rasuliylarni Mas'ud Abul Qosim Misrga ketgandan keyin. Shundan keyin xullas Zubayt shahrining qabilasining boshliqlari rasuliylarni bu mamlukiylaridan Tohiriylarga shikoyat qilib chiqdi. Ularni adolatini bilgani uchun. Chunki zulm ko'rardi xalqlar rasuliylarning mamluklaridan. Odamlar Omir ibn Tohir o'sha Umaviyga shikoyat qilib keldilar. Bu narsa uni juda himmatini qo'zg'ab yubordi, chunki o'zi bir adolatparvar inson bo'lgan. Va shundan keyin Zubaydiylarga yordam berishga, Zubaydiylar, ya'ni Yamanliklar qaror qildi va rasuliylar va ularning mamluklarini zulmidan Yaman shahrini, xalqini qutqarishlikka kirishdi. Shundan keyin mana Tohiriylar davlati tashkil topyapti endi Yamanda. Mana shu Omir ibn Tohir u ham o'zini mujohid deb laqabladi. Zubayt shahriga yurish qilib bordi. 859-yilda kirib bordi Zubaytga. O'sha paytlarda Zubayt ahlining mavlolaridan biri Amir Jayyosh unga yordam berdi. Mujohid Omir ibn Tohir 2 yil o'sha shaharda qoldi, Yamandagi Zubayt shahrida. So'ngra Adan shahriga keldi, bu ham Yamanda. Chunki Shehr shahrining hokimi unga qarshi edi, o'sha bilan urushdi. Dengiz orqali Adan shahrini egallash uchun kelgan edi. Uni mag'lub qildi Omir ibn Tohir, ya'ni yuqoridagi Shehr shahrining hokimini va uni asir oldi. Keyin Amir Jayyosh boshchiligida Shehr shahrini egallash uchun bir guruh askarlarini jo'natdi. Shunday qilib Mujohid Omir ibn Tohir Yaman diyorini janubiy mintaqalarini ham egalladi. So'ngra shimoliy mintaqalarga qarab yurish qila boshladi. O'sha paytlarda Banu Ros imoratlari bor edi. Bu ham o'sha Ahli Baytdan chiqqan shiya dedik-ku. Ularning imomi Imom Nosir degani bu Tohirning davlatini chekkalariga hujum qilib turardi. Tohir unga qarshi askarlar jo'natdi. O'zining ukasi Zofir boshchiligida. Ularga g'alaba qildi Zofir va Yamanni Son'o shahrigacha kirib boray dedi.
son an rossiylarni qo'lidaydida, ya'ni shiya davlati edi bu rossiylar, hozir bu tohiriylar olib qo'yyapti endi uni. O'sha yerga san'a shahriga kirib boray deganda, lekin bu shaharlarni tashlab qaytishga majbur bo'ldi, Shehr shahriga qaytishga majbur bo'ldi yuqoridagi tohiriy zofir. Ya'ni sababi o'sha Shehr shahrida odamlar tohiriylarga qo'zg'olon qilib chiqqandi, fitnachilar bo'lganda ular. Shu sababdan bu keyin nimani tashlab Sanoni Shehr shahriga qaytishga majbur bo'ldi yuqoridagi tohiriy zofir. Ya'ni bundan keyin Shehrda g'alaba qildi bu va shimoldan yana katta askarlar bilan yana o'sha rossiyalarga hujumga keldi 866-yilda va rossiyalarning imomi Imom Nosirni qo'lga olishga muvaffaq bo'ldi. Balki o'sha rossiyalarni o'zi, o'sha Imom Nosirning ansorlari uni ushlab berishdi tohiriylarga. Avvalda unga juda ixloslik qilib ko'rsatishdi o'zlarini, ya'ni o'sha rossiyalar imomlariga, Imom Nosirga o'zlarini juda g'amxo'r qilib ko'rsatib, uni ishonchiga kirib olishganda, unga keyin ishongandan keyin ular, ya'ni o'sha imomlari ularga ishongandan keyin uni qo'lga olishdi-da va zofirga topshirishdi. Ya'ni tohiriy zofirga. Keyin rossiyalarning imomi qamoqda qoldi vafot etkinga qadar. Tohiriylarning qo'lida 868-yilda qamoqda o'ldi. Ammo o'sha imomning o'g'li bordi, Muhammad ibn Nosir degani. Bu tohiriylarni yuqoridagi sarkardasi Zofir bilan muzokaralar olib bordi. Dadasi qamoqda o'lgandan keyin endi urushdan qo'rqqan bu ham rossiyalarning imomi ya'ni va Sanoa shahrini unga taqdim qilishlikka rozi bo'ldi. Rossiyalarni poytaxti hozir Sanoa. Shu uchun urushib yurganda yuqoridagi tohiriy Zofir ya'ni. Evaziga 50 ming dinor berasan menga dedi. Yani tohiriylar rossiyalarga 50 ming dinor berish kerak Sanoani topshirish uchun. Bunga rozi bo'ldi, 50 ming dinorni bergan. Va shunday qilib Zofir Sanoa shahriga kirib bordi. Va shunday qilib Yamanning aksar mintaqalari unga tobi bo'ldi. Ya'ni o'sha tohiriylarga. Ammo yuqoridagi rossiy qabilalar boshlig'i, ya'ni imorat boshlig'i Muhammad ibn Nosir oradan 1 yil o'tmay sulhdan yana Sanoa shahrida qo'zg'olon boshlab yubordi. Maqsadi demak kuch yig'ib keyin yana qo'zg'olon qilish bo'lgan tohiriylarga qarshi. Ular shiya hozir rossiyalar. Va Sanoa shahrini yana egallab oldi rossiyalar. Keyin Zofir yana qaytib kelib Sanoani qamalga oldi rossiyalarni uydan quvib chiqish uchun. Va har qanday suv, oziq-ovqat mintaqasini kirishligini taqiqlab tashladi Yamanga. Qadimdan qarasa shu bechora Yaman ocharchilik o'tgan boshidan mana haligacha shunaqa. Iron bilan Saudiyani urushini deb Yaman xalqi ochidan o'lyapti. Husiylar kirib olgan yoqdan Yamanga. Bu yoqdan Saudiya ularni quvib chiqaraman deydi. Shunday qilib Yamanni qamalga olib tashlangan, urush bo'lyapti deb ovqat kirmaydi, chiqmaydi, ocharchilik Yamanda. Qadimda ham shunday qilib shunaqa bo'lgan mana. Hozir bu yerda tohiriylardan Zofir qamalga olyapti Yaman shahrini. Xususan o'sha Sanoani. Nima uchun qamalga olyapti? Ana bu rossiyalarning qo'zg'oloni uchun. Na suv, na bir oziq-ovqat kirishligini taqiqlab tashladi. Shuncha taqiqlar, qiyinchiliklarga qamalga qaramasdan fath qila olmadi Sanoa shahrini rossiyalardan. Oxiri qamalni tark qilib ketishlikka majbur bo'ldi. Endi qamalni tark qilib ketayotgan paytda u o'sha yuqoridagi tohiriy amir Zofirning o'zi ba'zi janglarda Sanoa shahrida qatl qilindi 870-yillarda. Ya'ni ololmadi xullas Sanoa shahrini ikkinchi marta qaytib ololmadi rossiyalardan. Shahar shunday qilib keyin yana o'sha rossiyalarning boshlig'i Muhammad ibn Nosirning qo'lida qolib ketdi. U o'zini Sanoa shahriga imom, ya'ni xalifa deb e'lon qildi. Xalifa deb ta'omaga ummat albatta o'zlarini ular endi shiya ko'rinishdagi imomligini e'lon qilgan. Ammo bu orada o'sha yuqoridagi Zofirning akasi Mujohid Omir ibn Tohir bor edi bu. O'lgani yo'q. U Tas, Zubayt, Adan shaharlarining o'rtasida, ya'ni Yaman diyorlarini janublarida ko'chib yurardi, tinimsiz urush qilib yurardi. U ham keyin oxiri 883-yilda vafot etdi.
O'zidan keyin ukasi Abdulvahob ibn Omir Tohiriyga qoldirib ketdi davlatni. U davlatni qo'lga oldi, o'zini Mansur deb laqabladi. Va o'zining akasining o'g'li Yusuf ibn Omirga qarshi u qo'zg'olonlar qildi. Ya'ni u akasining o'g'li Yusuf ibn Omir unga qarshi qo'zg'olonlar qildi. Yuqoridagi Mansurga qarshi. Lekin bu mag'lub bo'ldi va qochib ketdi qo'zg'olonchi Yusuf ibn Omir Tohiriy. So'ngra amakisidan uzr so'radi, undan omonlik talab qildida unga bay'at berdi. Shunday qilib Mansur Tohiriylarning sultoni bo'lib davom etdi. 894-yilda keyin vafot etdi. Undan keyin uning o'g'li qoldi, Omir ibn Abdulvahob al-Mansur. U ham o'zini Zofir II deb laqabladi. Uning ziddiga amakisining bolalari qo'zg'alon qilib chiqdi. U amakisini bolalariga g'alaba qildi. Ko'p janglar bo'lib o'tdi. 2 yilga yaqin jang bo'ldi amakisining o'g'illari bilan. Yana unga qarshi 2 marta Zaroniy qabilalari ham qo'zg'alon qildi. Tihoma diyorlarida Yamanda. Bu qo'zg'alonlarni ham bartaraf qildi 2 marta. Shunday qilib 896-yildan 899-yillarga qadar sultonlikda davom etdi. Keyin janub ishini tinchitgandan keyin Yaman diyorlarida shimolga qarab yura boshladi. Yana Sanoa shahrini yuqoridagi rassiylardan olish uchun askar jo'natdi. Muhammad ibn Ali al-Bag'doniy degan kishi boshchiligida bu 908-hijriy yillarda bo'ldi. Lekin uning askarlari mag'lub bo'ldi. Keyin Zofir o'zi Sanoa shahriga hujumga chiqdi. Yuqorida birinchi Zofir o'lib ketdi-ku Sanoani ololmay. Endi ikkinchisi bu. Sanoa shahrini qamalga oldi. Yana qarang, yana Yamanni qamalda qolib ketyapti. Va ahliga juda ta'ziq qildi. Oxir odamlar ochlikdan chidolmay taslim bo'lishga rozi bo'ldilar. Keyin ularning imomi, o'sha rassiylarning imomi ham o'zi taslim bo'lishligini e'lon qilib chiqib keldi Tohiriylarning oldiga, ya'ni shu Zofir II'ning oldiga 910-yilda. Shunday qilib Zofir II Sanoa shahriga kirib bordi. Shu bilan Tohiriylar butunligicha Yaman diyorlarini to'liq hukmronligini egalladilar. Rassiylarni ham yo'qotdilar, rasuliylarni ham yo'qotdilar, hammasini yo'qotib to'liq Yaman diyorini Tohiriylar egalladi. Mana shu asnoda Portugallar arab diyorlariga hujumga yetib keldi. Bularni endi xaritadan qarasangiz, Portugallar Ispaniyadan chiqqan Atlantika okeani orqali o'tib kelib, Afrikani pastidan aylanib, bu yoqdan mana Yaman diyoriga yetib kelishyapti, qarang. Hind okeani orqali yana Hindistonlargacha yetib borishgan. Ba'zilar bo'lsa yoqdan qodir bo'lganlari Suez kanali orqali o'tib kelishgan. Al-muhim, ularning maqsadi shu bo'lganki, musulmonlarni zaiflashtirish uchun ularni kindigini qirqish kerak. Kindik qayerda? Kindik Arabistonda deyishgan. Makka Madinada. Agar Makka Madinani egallasak, bular tomir qilinadi. Aks holda mana ko'ryapmiz, tarixda Misrda egallasa ham Solibiylar, Quddusni egallasa ham, Anadol hududini egallasa ham, Mo'g'ullar Iroqni egallasa ham musulmonlar yiqilmadi. Ana shuning uchun ular nima qilgan keyin Portugal Solibiylar Makka Madinani egallash kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Saudiya yarim orolini dengizdan qamalga olish kerak degan. Tamomiy orolni Yaman, hozirgi Ummon davlatlari, bu yoqdan keyin mana Saudiyani g'arbiy tomonidan Jidda shahridan qamalga olish, keyin yana Saudiyani sharqiy tomonidan Fors Kurfazi deyiladi, Iron o'sha tomondan Saudiyani qamalga olishni boshlagan Portugallar. Mana shu Tohiriylar zamonida boshlandi ularning hamlalari. Ular Arab yarim oroliga yetib keldilar, hujum qila boshladilar. Yamandagi Adan shahriga hujum qildilar. O'sha paytlarda pushkalar ixtiro qilingandi. Pushkalar bilan bombardimon qila boshlaganlar Yaman shahrini. Va Qomron orollari Yamanning atrofida egalladilar uni. Maqsadlari orollarni egallab, musulmonlarning tijoratlariga daxla solish bo'lgan. Hindiston, Osiyo o'lkalariga, Afrika davlatlariga dengiz orqali tijorat qilgan musulmonlar. O'sha yerda kemalarni egallab, iqtisodiy tomondan musulmonlarni zaiflashtirib, yo'llarni qo'lga olib, strategik yo'llarni, ya'ni mintaqalarni. Shu bilan musulmonlarning iqtisodini zaiflashtirib, Saudiyani egallash maqsadi edi ularni. Hozirgi Saudiya davlati tashkil topgan-ku mana. Britaniya ham qo'lida. Buni hech kimsa inkor qilmaydi. Shuni birinchi boshlanishi mana shu hozir o'qiyotgan voqealarimiz bo'lgan.
Bunlar da maksadı şu bugün aslında. Kuleden kise Saudiyani tamamen berbat kılış. Mekke Medine'ni. Şu bile Müslümanlar ki nuhaya koyuş. Eğer bu kuleden kimese hiç bu mekende uzige tabi bugün bitti imarat tikileş Saudiye'de. Şu bile ki Müslümanlar da uzige tabi kıvalışta Müslümanlar ki onlar ki ırkımasın. Salibiler ki Avrupa'ya yani. Maksadı şuydu bunlardı. Şimdi ben şu asnası da uyakdan. Konstantiniyye'de Osmaniler ular adabını bir etken bugün. Avrupa'ya kadar hücum kılıp Salibilerdi. Ular şunu maksat kıyken. Bunlar da hemen tügatıştı. Bitti yolu yani şu Mekke Medine'nin tügatışı gerekirken. Ya ki orkadan şu Mekke Medine'den uzunluğumuzdaki tabi bitti imarat tükleşimiz gerekti. Araplardan, Müslümanlardan. Ki uşanı bu Osmaniler'le ıştırışımız gerekirken. Bu ricası bunlar da hakikatten hem amelge açtı kısmen. Bana şu üçüden, bana şu Portugaller başlayan bu hamle, unchalik muvaffaqiyatli bo'lmaydi-yu, lekin keyinchalik mana Britaniyaning hamlasi Saudiyani egallab ular Oli Saud davlatini tashkil qilishadi va Oli Saud davlatidan keyin mana ular Usmoniylar bilan urushadi ular. Oli Saud davlati. To'g'ri, bu yerda Muhammad ibn Abdulvahob tiklangan paytida bu narsalarda yurda hech qanaqangi roli yo'q edi. Buni hali o'tamiz tarixini, tafsilotini. Muhammad ibn Abdulvahob maqsad u kishini musulmonlarni birlashtirish bo'lgan. Va avlo bo'lgan xilofat tiklash bo'lgan Usmoniylar xilofatidan ko'ra avlo bo'lgan xilofat. Lekin unaqangi ular bilan urushish bu kishini maqsadi emas Muhammad ibn Vahobni. Oli Saudni xullas keyinchalik Britaniya quvvatlaydi, uni hech kimsa inkor qila olmaydi. Buni tafsilotini o'tamiz. Men aytmoqchi bo'lganim bu yerda hozir. Shu Oli Saud davlatiga o'xshagan davlat tiklash niyatida kelgan aslida Portugallar. Birinchi kelgan paytlarda mana. 900-yillarda ya'ni hijriy Yani biz nasıl aytib ketaylik, biz shunaqangi tarixni gapirib 800-900-yil deb ketganimizda hijriy yil shuni nazarda tutamiz. Ba'zilar yillarni chalkashtiryapsizlar deb yuribdi-da. Axir biz islomiy tarix o'qiyapmiz, milodiy yil bilan gapirish kerakmi? Islomiy tarix o'qiganda islomiy yil bilan gapiriladi, hijriy yil bilan. Xullas Portugallar Qizil dengizdagi orollarni egalladilar va Tohiriylar tomonidan o'sha yerga qo'yilgan hokimlarni o'ldirdilar. Muhammad ibn Abdulaziz ibn Sufyon degani bor edi. Ularning maqsadi, ya'ni Portugallarni Makka Madina edi. Aytdiki, Rasulullohning jasadini o'g'irlab ketishgacha niyati bo'lgan ularning. Keyin shunday qilib musulmonlarni o'ziga bo'ysundirish bo'lgan, payg'ambarning jasadini bermayman bo'lmasam deb. Endi shu orada Misrda mamlukiylar bor edi bu yerda. Aytdiki, ular tarixini. Mamlukiylar o'sha jihatlarga bu Portugallarga qarshi askarlar jo'natardi. Eng mashhur sarkarda dengiz jangchisi o'sha paytlarda Husayn Kurdi edi. Jidda shahrini hokimi bo'lgan. Avval darslarda ham o'tdik buni mamlukiylar darsida. Shu portugallar bilan shug'ullanardi odatda. Lekin afsuslanarlik tomoni, mana shu paytda Arab yarim orolini janubidagi musulmon amirlar, ya'ni o'sha Tohiriylar portugallarga qarshi bir-biri bilan ittifoq qilmagan yoki Misrdagi mamlukiylar bilan ham ittifoq qilmagan. Balki hammasi bir-biri bilan urushgan. Amerda Portugal bosib kelyapti butun islom olamini yo'q qilish uchun. Bular bo'lsa Tohiriylar bir-biri bilan kelishmagan va Misrdagi mamlukiylar bilan ham kelishmagan bular. Tohiriylar mamlukiylarga yordam bermadi qarang. Hozir aslida Yaman diyorlariga bosib kelayotgan Portugallar mamlukiylar Misrdan kelib ular bilan urushyapti Portugallar bilan. Agar u Portugallarni yo'qotsa, o'sha Tohiriylarga o'ziga ham foyda-ku. Ular nimaga yordam bermagan mamlukiylarga? Chunki ular Portugalni yo'q qildim deb, keyin bizni ham yo'q qiladi ular deb o'ylagan. Taxtidan qo'rqqan. Ha, xo'p, hozir seni mamlukiylar yo'q qilmasa Portugallar yo'q qiladi unda. Kofirni qo'lda yo'q bo'lganingdan musulmonni qo'lda yo'q bo'lganing yaxshiroq emasmi? Modam yo'q bo'lish kerak. Hozir ikkita kuch turibdi ularni oldi qarang. Yo Portugal kofirlarni qarshisida yo'q bo'lish kerak, yoki mamlukiylarni qarshisida. Xo'p, asir tushib qolsa ham qaysi biri senga insoflik bo'ladi masalan? Musulmonlar ku baribir senga insoflik bo'ladi. Portugallar juda shafqatsiz odamlar bo'lgan ular, bilamiz hozir tarixida. Yana Zaydi imomlar bor edi shu paytlarda, ya'ni haligi rassiylarda imomlari. O'shalar ham ular mamlukiylarni quvvatlagan Tohiriylarga qarshi. Nima edi? Portugallarga urushdi o'rniga. Ahlbayt qilayotgan ishini qarang endi bu. Zaydiylar ahli bayt o'ylar ya'ni. Mamlukiylarni quvvatlayapti Tohiriylarga qarshi. Xo'p, endi to'g'ri, Misrdagi mamlukiylar yonida Abbosiy xalifalar bo'lgan o'sha jihatdan ular o'sha mamlukiylarni quvvatlagan bo'lishi mumkindir.
Lekin nima bo'lganda ham yerda kofir bosib kelib turibdi. Agar kuch bo'lsa o'shalarga urush kerak edi. Portugallarga ya'ni. Keyin Husayn Kurdiy yuqoridagi mamlukiylarni dengizchi askari Qumron orollariga yetib keldi. Portugallarni qo'lda edi-ku orollar. Portugallarni u yerdan haydadi 921-yillarda. Endi 921-yillar degani bu mamlukiylarni oxirgi yillari. Keyin Zaydiy imomlar shunda mana qarang. Tohiriylar boshlig'i Omir ibn Abdullohovga qarshi uni gijgijladilar. Mamlukiylarni sarkardasi Husayn Kurdiyni. Shu paytda yana Muhammad ibn Nuh Hadida mintaqasining amiri Tohiriylar tomonidan kelgan amir. Husayn Kurdiyga Qumron orolida ta'minot borishligini oldini olib qo'ydi. Endi qarang. Husayn Kurdiy Portugallar bilan urushib yuribdi, unga ta'minot kerak. Endi unga ta'minot borishini oldini olib qo'yibdi Tohiriylar. Nega? Chunki mana bu mamlukiylar Tohiriylarga qarshi urushdi-ku Husayn Kurdiy o'sha boshchiligida. Shuning uchun hozir bu Tohiriylar qo'rqib endi unga ta'minot qilib qo'yibdi. Bunga yuqoridagi Zaydiylar ham sabab bo'ldi. O'sha Husayn Kurdiyni shijoatlantirishdi. Tohiriylarga urush qildi. Ammo o'sha Tohiriylarning sultoni mamlukiylar bilan Portugallarga qarshi kelishlikni rad qildi. Mana yuqorida aytganimizdek, hozir Portugal ikkalasini ham dushmani, Tohiriyni ham mamlukiyni ham. Lekin ikkalasi ham o'shanga qarshi birlashishlikdan bosh tortdi. Balki chiroylik javob ham qilmadi. Mamlukiylar Tohiriylarga bir maktub yozyapti. Ikkalamiz Portugallarga qarshi birlashib turaylik deb. U yo'q deyishdi, bir chiroyli qilib rad qilishdi o'rniga, balki kibr bilan haligi nafsoniga tegadigan gaplar bilan javob jo'natgan. Tohiriylar mamlukiylarga. Mana bu narsa Husayn Kurdiyni g'azabini qo'zg'atib yubordi. O'zi boshiga kofir bosib o'tirdi chunki. Va shunday qilib mamlukiylar bilan Tohiriylar o'rtasida jang boshlandi. Va mamlukiylar Yaman diyorigacha kirib bordilar. Ikki tomon o'rtasida bir qancha janglar bo'lib o'tdi. Shulardan eng muhimi Zubayt shahrining darvozalari qarshisida bo'lib o'tgan Ma'rakata Rohab degan jang. O'shandan keyin Tohiriylar qo'mondonlari qochib ketdi. Husayn Kurdiy Zubayt mintaqasiga Yamanga kirib bordi 922-yillarda. Va keyin Tohiriylar sultoni katta askarlar bilan kelib, mamlukiylar bilan to'qnashilindi. Yana bir jang bo'lib o'tdi. U jangda yana o'sha Tohiriylar mag'lub bo'ldi. Keyin Tas shahriga ketdi ular. Undan Miqrona, keyin Son'o shahriga ketdilar. Keyin eng oxirgi jang bo'lib o'tdi Son'o shahrining eshiklarida Ma'rakatu Sofiya deyiladi. O'shanda keyin sultonning, ya'ni Tohiriylar sultonining ukasi o'ldirildi, Abdulmalik ibn Abdullohob degani. Sultonning o'zi Omir ibn Abdullohob esa qochib qoldi. Oxirki uning bir o'zini askarlari ushlab, uni mamlukiylarni sultoni Iskandar ibn Muhammadga topshirishdi. Mamlukiylar qo'mondonlaridan biri bu. Sultoni emas, endi qo'mondonlaridan. Iskandar ibn Muhammad. Misrga topshirishdi xullas. Oxirki mana o'sha Tohiriylarni boshlig'i yuqoridagi Omir ibn Abdullohobni shu Iskandar ibn Muhammad o'ldirdi. 923-yilda, Robiul avval oyining 23-sida. Shunday qilib mana Tohiriylar ham tugadi endi. Kofirga qarshi urushmagandan keyin, kofirga qarshi urushayotgan birodarga yordam bermagandan keyin Alloh ulardan shunday taxtni olib qo'ydi. Keyin mamlukiylar San'a shahriga kirib keldilar, ya'ni Misrdagi mamlukiylar. O'sha Sofiya jangi bo'lib o'tdi. Undan keyin Imom Sharofuddinni Sila shahrida qamalga oldilar. Bu Imom Sharofuddin u endi haligi Zaydiylar imomlaridan. Ya'ni Rassiylar, Zaydiylar, Shiya Ahl Baytdan chiqqan imomlarda bular. O'shanga g'alaba qildi. Bu jangda o'sha mamlukiylar yuqoridagi Sharofuddin imomga g'alaba qildilar. Sababi mamlukiylar texnologik jihatdan rivojlangandi bu paytlarda, askariy jihatdan. Ularda bunduqiyalar bor edi. Ya'ni to'pponchalar ixtiro qilinganda o'sha zamonlarda. Ammo haligi Yamanliklar bo'lsa, ularda bor yo'g'i oq qurollar bor edi. Oq qurollardan maqsad ya'ni o'sha qilich, hanjar, kamon, eski usuldagi qurollar. Zamonaviy qurollar yo'q edi ularda. To'ponchalar. Ana shu ta'sirida mamlukiylar Yamandagi boshqa o'sha Zaydiy yoki Rassiylarni mag'lub qildi. Lekin shu orada o'zi
Mamlukiler hem Şam Mısır diyorlardı mağlubiyeti boşlan geldi. Yemen'e kırıp gili yaptı ki arka uzu yıkılı yaptı. Çünkü Osmanlı'ya kırıp gili etkendi. 900. yıllarda oldu ki Şam Mısır diyorlardı ki Osmanlı'ya kırıp gili etkendi arkadan. Neticede hani şu Mamlukiler Yemen diyorlardı urnaş olmadılar. Son odan Tah şehrine çekilmişke mecbur buldular. Keyin İskender ibn Muhammed şu Mamlukilerin kumandanı Tah şehrine hatta yitip gülülmeyen kaldı. Çünkü Yemenliler onge kattık uruş kılıbı vardılar. Yani Osmanlılar bir adam basıp gülütkenini içtip Yemenliler şicavatı kozup bu Mamlukiler diye kozganlar kıvardılar. Çünkü Mısır'da yıkılı yaptı da öler. Onu bilgen adamlar. Katta kıyınçiliğiler bilen Yemen'den çekindi. Askerleri bilen. Yani Mamlukiler. Bu uşak ameliyatlarının baş komandanı Ali ibn Davud degen idi. Yemen'de canıbı mintakası da urnaşıp kaldı. Onun komandanlığı ta ahırı 945. yılda Osmanlılar Yemen'e kirip geledi. Uşan geçe keyin bu Mamlukiler uşirlerde yürgen. Tahriler devletini yıkıtkenden keyin. Acayip Allah'ın bir sünneti bir de Yemen'de karayın. Banu Rasul işten çıkkanda Tahriler arkalık uladı yıkıtıp taşı yaptı. Tahriler işten çıkkanda Mamlukiler arkalık uladı yıkıtıp taşı yaptı. Mamlukiler işten çıkkanda Osmanlılar arkalık uladı yıkıtıp taşı yaptı. Demek bu din anı şu işlegendeki karayın. Kim işlese o şenge bir uğradı Allah. Türk mü, Kürt mü, Arap mı? Farkı yok. Yani şimdi deyip ki ahire Yemen'e Osmanlı'ya kırıp geldi. Yani o tam Osmanlı'ya tarihte 945. yıllarda. Bana bir de Tahri'lerde sularlar verilipti. Tahri ibn-i Tacuddin diyen adamına nispet verildi bunlar. O şey Umavilerden dedik bunu. Onun oğlu birincisi Ali Az-Zafir diyen 878-870 yıllarda hükümran buldu bu. İkincisi Amir Mücahit 870-883 yıllarda. Üçüncüsü Abdülvahab Mansur degani 883-894 yıllarda. Keyin to'rtinchisi oxirgisi mana Amir Zafir II degani bu 894 yıldan 923 yıllarga kadar hukmronlik bo'ldi. Oxiri ana yuqoridagi haligi Iskandar Mamlukiyning qo'lida qatl qilindi bu. Shu bilan tugadi Tohiriylar. Endi uchinchi davlat, endi yuqorida ko'p ishoralar qilib o'tdik. Tohiriylar bilan ham, undan avval Rasuliylar bilan ham urushib kelgan bir davlat bordi o'sha yillarda Zaydiylar davlati. Ular Ahli Baytga nisbat berilgan davlat. Hasan Husayn radhiyallohu anhuning zurriyotlaridan. Lekin shia bo'lishgan ular. Shiyalar ularda aqidasini buzib o'sha Ahli Baytda musiyam shia qilib qo'ygan ularni. Lekin bular o'sha Zaydiylar shiyalarni ahli sunnaga eng yaqin toifalardan. Masalan Abu Bakr Umarni so'kmagan ular radhiyallohu anhumlarda. Va muta nikohini harom degan. O'shunga o'xshagan hali shiyalardagi ko'p bir iflosliklarni ular e'tirof etmagan. Ahli Baytdan bo'lgani uchun baribir ham sof aqidaga yaqinroq bo'lganda ular shiya bo'lsa ham. Faqat endi Ali radhiyallohu anhu shuning zurriyotiga o'zlarini ular nisbat bergani uchun biz o'zi haqlimiz, ummatni boshi bo'lishga degandek qilib shu shiyalikka moyil bo'lgan. Shuning uchun ham shiya deyiladi Zaydiylarda. Ular Yamanni shimoliy tomonlari deydi. Ularni imomlari bo'lardi Zaydiylar. Imomlari degani yana shu xalifalar, ya'ni o'zlarcha o'zlarini imom deb nomlagan ular. San'o, Zamon shaharlarida, Yaman diyorlarida hukmronlik qilishardi. Mutawakkil al-Mutahhar ibn Yahyo zamonlarida. Undan keyin uning o'g'li qoldi, Muhammad Mahdi degani. Hammasi ular o'zini Mahdi deb laqablardi yoki Hodi yoki Mahdi. Aksar bular o'sha Zaydiylar o'zini Mahdi deb o'ylardi. Endi Ahli Baytdanligi uchun keyin haligi hadislar bularga ko'p quvvat bergan, Shomga boringlar deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fitna ko'payib ketsa, Shomda agar bo'lmasa Yamanga boringlar deganlar. Yaman diyorlarida shu uchun bular borib olib, o'sha biz Mahdiymiz, bizdan chiqadi Mahdi deb aksar o'ziga bolalariga shu Mahdi degan laqabni berishardi. Lekin birontasida Mahdi chiqmadi ularni qarang. Chunki biz aytdik, Mahdi hokim bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarida Mahdiga bayat berilganda
Leysa lahum adad ve la udad diyenler. Na onu bir adadı bu meydi diyenler. Ularda. Na udadı, kural yarağı bu meydi diyenler. Oddi adam bulup Mekke'de onge beyat verirlerdi. Demek ki hiç kaçan sultan bulup beyat verilmedi onge. Bunlar benim için unutardı da. Çünkü de tahtki oturup alıp uzlarını Mahdi nomla alışardı. Hiç kaçan Mahdi tahtki oturup Mahdi bu meydi. Mana uning o'g'li Mahdiy Muhammad 697 yillardan 728 yillarga qadar imom bo'ldi. Keyin Muhammad ibn Nasir keldi 866 yillardan 908 yillarga qadar. Doim urush bo'lib kelardi bu Zaydiylar bilan Banu Rasul va Banu Tohir o'rtasida. Rasuliylar borligida Rasuliylar bilan urushardi bular. Rasuliylar ketib Tohiriylar kelgandan keyin Tohiriylar bilan urushdi. Bu Zaydiylarda nüfuzi g'arbiy janubiy mintaqalarda tarqamagan Saudiyani. Faqat o'sha shimoliy mintaqalarda tarqagan. Ya'ni hozirgi o'sha Ummon davlati bor-ku. Ummon davlati, o'sha keyin Yamanga chegaradosh mintaqalar o'sha yillarda tarqardi ular. Keyin bu paytda ularda o'zi imomi ham bitta imom bo'lmasdi. Ya'ni Zaydiylar o'zlari ham ittifoq qilmagan har doim bitta imomga. Bir necha imomlar bo'lardi bir vaqtni o'zida. Hammasi bir-biri bilan urushardi imomlar ham. Keyin hammasi o'ziga yarasha nufuz mintaqalari bo'lardi, atbolari bo'lardi. Masalan, Vosiq Mutohhar ibn Muhammad degan imomi bor edi ularda. Keyin shu orada yana Yahyo Muayyad ibn Hamza degan imomi, Mahdi Ali ibn Saloh degan imomi va Do'i Ahmad ibn Ali al-Fathi degan imomi. Ularning hammalari ana shu 730-750 yillarda bir vaqtni o'zida imom bo'ldi. Mana qarang, maqsad agar musulmonlarni Ahli Bayt xilofati ostida birlashtirish bo'lsa, nimaga 3 tasi imom bo'lgan? Shundan bilasizki, maqsad taxt berdi ularda. Ahli Baytdan bo'lsa ham. Ummatni birlashtirish emas. Shuning uchun ham Alloh tavfiq bermagan bularga. Ha, kichkina-kichkina imoratchilar bo'lib o'tishdi, lekin katta bir xilofat qilib tiklash olmadi. Bir necha yillar o'tib ketardi gohida Zaydiylar ulamolardan bitta imom bo'lmasdi o'zi. Xususan bitta imom yiqilsa yoki qamoqqa olinsa, keyin boshqa imom tiklamasdan yillar o'tib ketardi. Rasuliylar yoki Tohiriylar tomonidan imomlar o'ldirilganda. Mana bularning imomlarining jadvalini berib chiqibdilar, kimlar bilan urushganligini biz yuqorida o'tdik uni, qayta o'qitishga hojat yo'q. Bularda asosan 16 ta imom o'tdi qarang. Mahdi Ahmad ibn al-Hasan, Yahyo ibn Muhammad Siroji, Hasan ibn Badriddin, Ibrohim ibn Tojiddin, Mutawakkil, Mutahhar ibn Yahyo, Mahdi Muhammad ibn Mutahhar, Muayyad Yahyo ibn Hamza, Vasiq Mutahhar ibn Muhammad, Mahdi Ali ibn Muhammad, e'tibor bering. Har ikkitasidan bittasi Mahdi. Nasir Salahuddin Mahdi, Mansur Ali ibn Salahuddin Mahdi yana, Ahmad ibn Yahya al-Murtaza الهادي علي بن مؤيد المتوكل المطهر ابن محمد الحمزي المؤيد محمد بن ناصر المتوكل يحيى بن شرف ابن مهدي احمد بن يحيى المرتضي اخر قسم 16 شو كوب تربسز هر اكتاسدن بتاس اوزنه يا هادي يا مهدي دي لقبلب odamlarda shu haligi hadisda aytilgan bir sharaflik maqom bilan o'zlariga qaratish istardi ular. Bu yaxshi shey emas. Ahli bayt bo'lsa-da shuni nomlardan foydalanib o'ziga bir davlat tiklayman deganliklari. Shuning uchun ham Alloh bir tavfiq bermadi ularga. Tinimsiz urushlar, hamma imoratlar bilan talashuvlar, o'zlari ichida ham urushlar bo'lib o'tgan. Lekin mana 646 yildan 965 yilga qadar davom etdi ularning davlati, Zaydiylar davlati. Shu ortidan mana hozir Ummon shahri, Yaman shahrida shiyalik tarqab qolgan. Aksar xalqlar shiya qarasiz, xususan Ummon shu taraflarda mana yoki iboziylar, ular ham shu xavorijlar toifalarida, buni o'tamiz hali tafsilotini. Xullas bu yillarda bular asosan kimlar bilan urushdilar? Rasuliylar va so'ngra esa Tohiriylar bilan urushib keldilar. Endi Yamoma diyoridagi imoratlar haqida. Yamoma qayer? Saudiyaning markaziy qismlari. Najd diyorlari. Shunga yaqin joylar, shuni Yamoma deyilgan. Bu tarixdan keladi hozir Yamoma diyorlarida ham qanaqangi imoratlar bo'lganligini tushuntirish uchun. Abbosiylar zamonida tarixda Yamomani deyarli shani yo'q edi.
Çünkü Uyurlarda bana Kormatiler bu arada. Uyurlarda fasat gibi yürüyordu Kormatiler. Onlar da otdu kimliğini. Ve uşa asnası da yani Uhayziriler davlat etkilengendi Yamama yerlerde. Uhayziriler hem Şia davletlerden. Ve hiç mümkün ki bu Kormatilerde nüfuzu asıdaydı Yamama mıntıkaları. Yani hazır ki bana Saudiyanın Riyaz şehri var ki uşa payitaxt yani. O yerdan tortib to ki mana Bahrayn davlatlariga, Qatar davlatlariga qadar bo'lgan yerlar hammasi o yerlar Yamama yerlari deb nomlangan qadimda. Ya'ni dengizgacha bo'lgan o'sha sharqiy mintaqalar. Asosan Qormatiylar o'sha yerda hukmronlik qilardi. Va Shiyalik mazhabini tarqatgan yo'llarda. Va Qormatiylar tuhmat bilan o'zlarini Shiyaga nisbat berardilar. Aslida Shiya hammasi ularda Yahud o'tdi-ku. Bahreyn'de Qormatiylar davlati tashkil topib, o'sha yerda ular Shiyalik mazhabini tarqatdilar to Uyuniylar qo'lida Qormatiylar yakun topgunga qadar. Uyuniylarda ham avval darslarda gapirgandik. Saljuqiylar yordami bilan Uyuniy davlati aslida ular ham o'sha Shiyalikka moyil bo'lsa-da, lekin Saljuqiylardan yordam olib, nimani Qormatiylar davlatini yiqitgan ular. O'zlarini Abbosiylarga tobi deb bilgan Uyuniylar. Keyin Qormatiylar yo'qolgandan keyin ularga qo'shilib yana bir Shiya davlat, Uhayziriylar davlati ham Yamama mintaqalaridan yo'qolib ketdilar. Uyuniylar davlati Abdulqoys jamoatiga nisbat berilgan davlat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidan bor edi qabila Abdulqoys qabilasi. O'shalardan tiklangan davlat u. Keyin Uhayziriylar davlati ketgandan keyin Yamamani mintaqalarini jamlaydigan saltanat yo'qoldi deyarli. Keyin qabilalar tarqab ketdi. Bir-bir bilan urushdilar. Qabilalar mashoyixlari, amirlari bir-bir bilan tortishardi. Kim kuchli bo'lsa o'sha boshqarardi. Va o'shaning yeri kattaroq bo'lardi. Keyin boshqasi chiqardi, unga qarshi qo'zg'alon qilardi. Shunaqa bo'lib, mana shu bir-biriga irg'ishlash inqiloblar qabilalar o'rtasida Arab yarim orolida davom etdi. To Abbosiy asri 656 yılda nihoyasiga yetgan qadar. Keyin Abbosiylarning ikkinchi asri boshlandi degandik Qohirada. Endi ular Abbosiylarga nisbati sahih emas yoki xalifaligi sahih emasligidan qat'i nazar, nima bo'lganda ham Abbosiy xalifaligi edi Misrda o'tdik. Keyin quvvat unda mamlukiylarniki edi, Abbosiylarning quvvati yo'q edi o'zi Misrda, nima o'tdik. Shunda Yamama diyorida zaiflik battar ziyodalashdi shuning uchun. Uning aholisi tarix chekkasiga chiqib ketdi. Ya'ni umuman islom diyoridek bu zikr qilinmay qoldi tarixda. Shuning uchun ham o'sha vaqtlardagi Yamama diyorlaridagi hodisalar deyarli yozilmagan tarixga. Chunki hamma voqealar Misr, Iroq, Anadol hududlarida bo'lardi-da yoki Yaman hududlarida. Saudiyadagi mana u Yamama diyorlarida bir aytalik voqealar bo'lmasdi. U vaqtda qabilalarda amirlari kim bo'lgan, kim boshqargan uyurlarda deyarli tarixda yozilmagan bu narsalar. Ular o'zining shaharlari, kichkina-kichkina mintaqalaridan nariga o'tmasdi. Va deyarli muhim hodisalar ham sodir bo'lmagan. Ammo shunga qaramasdan ko'p o'sha yerdagi qabila hokimlari Bahrayn mintaqasidagi hokimlarga tobi edi sharqda. Yoki o'sha g'arbda Hijozning ashroflariga tobi bo'lardi. Ya'ni Makka Madinaning hokimlariga. Va qabilalar hammasi o'ziga xayrxoh bir imoratlar bilan birlashardi. Masalan, kimdir Bahrayn imorati bilan birlashardi Yamamadagi qabilalar, yana kimdir Hijozdagi Makka Madinaning ashroflari bilan birlashardi. Natijada ikkalasi urushardi. Chunki Bahrayn hokimlari bilan Makka Madinaning hokimlari o'rtasida urushlar bo'lgan. Tabiiyki, ularga qo'shilgan qabilalar ham bir-bir bilan urushardi keyin. Ana shunaqa qilib to'polon davom etdi. Saudiya yarim orolida qabilalar, ularning amirlari o'rtasidagi to'polonlar bir guruh qabilalar Ashrof Makka Madina hokimini nufuziga bo'ysunardi, bir guruhlar Bahrayn hokimlariga bo'ysunardi. Qaysi kuchli bo'lsa, o'shasi bunisini yengardi. Biz mana o'qiyotgan tarix mobaynida 656 yildan, ya'ni Bag'dodda Abbosiylar yiqilgandan toki Misrda ham Abbosiylar yiqiladigan 923 yil Usmoniylar xalifaligini tiklaydigan yilga qadar
Hijoz yerlarida to'polon davom etdi shunaqa. Undan keyin ham davom etgan hattoki. O'sha Usmoniylar xalifalikka kelgandan keyin ham toki Sheyx Muhammad ibn Abdulloh rahimahullohni da'vati chiqqaniga qadar Saudiya yerlari hammasi qabilachilik urushi bo'lib davom etgan. Muhammad ibn Abdulloh eng katta yaxshiliklaridan biri qabilachilikni yo'q qilgan mana shu Saudiya davlatiga asos solib. Bitta davlat ostida bo'ysundi, shuncha qabilalar birlashdi mana. Muhammad ibn Abdulloh Dar'iya shahrining amiri Muhammad ibn Saud degan amir quvvatlaydi da'vatini. Natijada shundan keyin mana Muhammad ibn Abdulloh bilan o'sha Muhammad ibn Saud o'rtasida Saudi davlati tashkil topadi. O'shanga qadar ana shu 656 hijriy yildan qarang. O'shanga qadar Saudiya diyorida urush to'xtamagan. O'tamiz hali mana Vahobiylar davlati tiklanganlik kayfiyatini Saudiylar bilan qo'shilib o'tamiz tafsilotini. Vahobiylar deganda biz u yomonlash maqsadida aytmayapmiz, endi Muhammad ibn Abdulloh nisbat berilgani uchun. Faqat bizda endi yomon eshitib qolgan Vahobiylar deb. Aslida Allohning nomiga nisbat berilgan Muhammad ibn Abdulloh bu kishi. Shundan keyin vaziyat o'zgaradi Saudiyada xullas. Holat o'zgarib, davlat tiklanadi, uki o'sha Saudiya davlati. Buni o'tamiz tafsilotini. Ya'ni aytmoqchiki, hattoki Usmoniylar ham Saudiyani birlashtira olmagan. Chunki qabilachilik degan narsa haligacha biladi mana Saudiya diyoridagi odamlar qabilachilik degan narsada qabila boshlig'i bo'ladi, o'zlaricha qurol-yarog'i bo'ladi ularni, ularni davlat ham bo'ysundira olmaydi. Misrda ham mana Said mintaqasiga borsangiz yoki mana Sina yarim oroliga borsangiz, haligacha qabilachilik bor. Davlat ularga bo'ysundira olmaydi o'ziga davlat bilan. Hammasi qurol bor, o'lginicha urushadigan shunaqangi bir odamlar. Shuning uchun ham Usmoniylar ham butun Saudiyani bo'ysundira olmagan. Buni ham tafsilotini o'tamiz.